Benim ismim Adam. Edner Padişahlığının şahzadesi. O yerdə Sırlıq Qaliskar qələsi var. Bu yolvas benim ən yaxşı dostum. Məndə sırlıq güc-qüvvət var. Lazım bolğanda şəmşirimni çıxırıb qatlıqda olayım mən. Bana güc-qüvvət atılır! Bu çağda yolvaz, əriş yolunuzu qaylanın. Mən Xeymenge, aləmdəki ən qudretlik Adem'e aylınım. Benim özgürüş sırımni dostum Şatutberi son sırış. Yasavol, Din ve Oko üç kişili bilin. Biz birlikte rezillik mənbiyi İlantar Kaləsini gələn alvaslar bilen körəş qılırız. Havayıma emesken, lekin alaylıgım yok. Ben kettim. O menin toğulgan günümni unutup kaptı. Onun işimini gidimi muhim okşaydı, boptu. Oo, hili körüşeyde süyümlügüm. Etkeliginiz hayırlık bolsun aleyleri. Siz bugün nahayet aldıraş okşumansız. Şundaq, men yani bir gün aldıraş buladigan okşayman. Toğulgan günümde ko'nglim hecham bir yerim bo'ldigan bo'ldi. Bugun kun hech kimning esi qolmabdi. To'g'ri, sapoylimdan to'rt tayyorlab qo'yganda berib qarab qo'y. Oko, hazır bo'lmaydi. Men nahayet aldıraç, Oko. Lekin men sapoylim. Men nahayet xijil, Oko. Sen bilen paranglashqadek vaqtim yo'q. Men bek aldıraç. Ha? Hapumba, men bek aldıraç. Ben de biraz bozum meni esi tuttum ketibdiman. Hammalar kishi aldirabdi ekan. Bechora Oko o'qiradigan odam yo'q. Tug'ilgan kuning ko'ngillik bo'lsin, Oko. Ha, bu tort bek chiroyli ki. Bu xo'shalligida sakrab ketdi. U bizni tug'ilgan kunni unutib qoldi deb o'ylayotdi. Menimi ko'pchilik bilan bir yig'ilib o'ltag'im bor. Shundoq qiziqarli o'tirishdan birini qilaylik. Shuning bilan u unutilg'isiz xo'shal bo'lsin. Men ishkinglarni cho'qim ishadi deb o'ylagandim. Dada, nima ish bo'ldi? Bu şol yer rayonida ig'ir masala yuz berdi. Nurg'un g'ayri hodisalar ko'rinib, u yerning tinchligini buzdi. U yer halokatli buzg'unchilik uchirdi. Men bu ishni iskili shoh bilan zish munosabatli deb gumon qilaman. Undaqda men qo'shinim darhol naq maydonga evatday. Menlar mani uqtirish qilay. U yerdan beri olishi mumkin. Rahmat. Uni aytib qo'y. Hozir yetib boramiz. Arsh yo'lisi bizga ish chiqdi. Arsh yo'lisi bu yoqqa kel. Biz bosh yo'l yoqqa keldik. Mening xiyolim yanililik to'rtda. Meni bu yerda tug'ini qo'yinglar. Baba kuch-quvvat ato qildi. Arsh yo'lisi alga. Bunda bo'lsa mangay. Lekin xiyolim yanililik mezlik to'rtda. Mening nurg'un do'stlarim bo'lsin, bugun hammasi men bilan ko'rishgisi yo'q. Bugun mening tug'ilgan kun. Lekin kim men ko'ngil bilan? Sosirs. Uni men yaxshi ko'rganligini bilaman. U cho'qim meni tabriklaydi. Bu yerda nima ish bo'ldi? Bu degan qalayimqanchilik. Tez bo'l, bu yerda ketaylik.
kuchaytirib bukib olayli. Bu yaxud urush bo'lgandek bo'lib ketibdi-ku. Men bo'lganda. Hey, men bu yerda bo'lg'achqa menmi xotirjam? Bu zodi qandoq narsa? Ko'zingni tutib olib, o'tdaroq kuzatib boq. Bunaqa men taqabul turar. Haqiqatan qaltis oldi. Qo'yma, endi qanday qilay? Biz hammamiz ehtiyot qilaylik. Qo'yma, shamshiringni chiqsa. Çatak bo'ldi, shamshirim yo'qtirdi. U bizga aytlayotdi. Siz bu yerdan ketinglar. Ehtiyot qil. O yo'linish o'zgartdi. U yoqqa qaranglar. Jamoat cho'ntoshni tushiryapti. Men tek aniqlayolmadim, lekin men cho'qim tekshirib tek-tek deydim. Men bu yerda qilib naq maydonni rad solay. Yaxshi. Muhofizachilar qilib ularga yordamlashinglar. Birazdan keyin yasoqning tajriba qarasi ko'rishaylik. Ma'qul. Sening vaqtida qilgan yordamingga rahmat. Sana rahmat. Görünmeydi, yoktur da. Görünmeydi. Beni götürgün. Ben onu tapamadım. Sana şimdi sen bana görünmeydi, yoktur da. Görünmeydi. Oko o'zingni besib ol. U yerda zot nima ish bo'ldi? Görünmeydi, görünmeydi. Aytganing to'g'ri ekan yasoqul. Bu yo'lda rostlik g'alati alomatlar ko'rildi, lekin aniqlab bo'g'ichi tugidi. To'xtab tur, Oko, o'zingni besib ol. Avval bo'ron chiqib, qumlarni uchirib, toshlarni yo'tkab, olamni ma'lum qilib o'tdi. Bunda alomat nihoyatda oz ko'rildi. Men bularni o'z ko'zim bilan ko'rdim. Görünmeydi, yoktur da. O'zingni besib ol, Oko. Biyan qilayim qaqimma, hozir intayin muhim payt. Iskili shahrini izdirgini qila oldinglarmi? Yo'q, uning soyasining ko'rinmasligi haqiqatan tushuniksiz g'alati bir ish. Yana bir ish, mening shamshirim yo'qolib ketdi. U g'oyib bo'ldi. Yine buraya bir sözümden kaydık adam yok mu? Oko, sen zodi nima demoqchi? Kaliskar kalesi kayıp oldu. Nima? Bir qal'ami uchib yo'qolib ketamdi. Şunda rastım yo'qolib ketdi, rastım. Agar o'ku xato ko'rib qolmaganlar bo'lsa, bu boya yuz bergan barliq ishlarni tushuntirib berdi. Biz mangayli, o yerga berib zodi nima ekanligini ko'zimiz bilan ko'rib kelaylik. Voy, bunda qishni zodi ko'rib boqmabdi ekanman. Aytgan qo'tiz qara. Rost ko'rinmaydi, xato emas. U biyaga yoshirilmaydi, shiraqimi ketmadi. Buning sababini umdan bilan o'ylab boqaylik. Bu qanday ishdi yasoqul? Mening shamshirimning yo'qolishi bilan Galiskar qal'asining yo'qolib ketishida muqarrar bog'lanish bor. Bu yo'lda yuz bergani faqat yuzaki bir alomat bo'lishi mumkin. Buning zodi kishining aqli yetmaydi. Bunda alomatni nihoyat oz ko'rildi. Biz bir g'oyat cho'ng oq o'nkirni ko'rdik. Dada, nima dedim? Bir oq o'nkir, xuddi qora o'nkirga o'xshash. Faqat sufta ancha o'xshash emas. Sen bu ishni iskili shah bilan munosib deb qaramsa? To'g'ri, menchi iskili shah burulla Galiskarga osh bo'ridek tikilib uni o'zining qilib olishni niyat qilgan. Shundoq, o bir xil razil kuchdan foydalanib Galiskar qal'asini yo'tkab ketib, o'z irodasiga bo'ysundirmoqchi. So'sirasini tutib olib, irodasini o'zgartib, maxfiyatlikni egallamoqchi bo'ldi. Dal shundoq. Ular nada? Yo'lga chiqaylik, arsh yo'lisi. Maxfiyatlik qiyoning u tarafida. So'siz qutqizishni kutib turgan bo'lishi mumkin. To'xtanglar. Men bilib boray. Oq o'nkirning ostidagi tigi yo'q, anga tushib ketishni ehtiyot qilinglar. Qaraganda iskilit shahning so'sirasini va Galiskar qal'asini qo'lga tushirish qarniyati oldin planlangan. Harakatimi bek maxfiy, uni oshkorlash kerak. Lekin u tarafga qandoq berib ularni qutqizgani bo'ladi, biror uchur bo'lgan bo'lsa yaxshi bo'ladi. Agar so'siris bergan bo'lsa, dal shu.
Erşi olası, biz o belgenin uçuru bilen onu izleyelim. Heyman, erş yolusu. Çekini bırak dur, Dila. Biz ak önkürge uçup kirimiz. Ben yıkılıp düştüm. Ben düşüp geldim. Şu qanday bo'lganda? Men bilan Arsh yo'lisi Aqo'ng kirgandan keyin jazman harakat boshlaydi. Lekin ular xatarga yo'liqib qolmas. Yo'liqmisan Oko, boshqacha ahvol yuz bermisan. Odam yo'q davlat. Men qanday qilib bu yerdan chiqib ketalayman? Heyman! Dila bizden aldığımızda düşüp gitipti. O son sırası bilen alakalı şık amalsız. Heyman! Siz manalı, o alt taraf değil ki. O meni qutqazib keldi. Endi men qanday qilay? Ben seni tutup aldım Dila. Heyman, o'ylamagan bo'g'itding. Yaxshi bo'ldi. Qutqazib olding. Sana ko'p rahmat. Soğusuz bilen Galiskar'ını tapkandın ki ben mi sana rahmet ettim? Soğusuz, sen kayada! Ha, emdi bildim. Bu taraftan signali küçükken. Siz mağaylı. Bu yerinin hemisi de gayrı məxluq ba, amal qılıb dacib üdeyli. Qutuldur, Heyman, meni qutuldirmag'in. Mening mudofiyalanish uskunam kadin chiqibdi. Mening o'ylig'inimdek bo'ldi. Bu yerda biroz kuch sarf qiladigan bo'ldik. Ciddileşme her şey olursa, ciddileşme. Heyman, öngür inoq ko'rindi. Signal onun işi değil ki. Bu yerdan o'tdimizmi? Elbette, bağlantı yakınlaştık. Yuguraş tayarlınla, bu yerden asal üç gidimiz. Bu bizden birden-bir öte yolumuz, bırak zor sehri küçük ega. Qayoqqa mangimiz? O yakka. Biz o tonelden ötemiz. Bu yer g'arit ekan. Bu yerdagi hamma narsa itlarning aksini ekan. Dal daraxtlar tuvanga qarab o'sdi ekan. Shoqiratlarmi taqqa qarab oqidi ekan. Bu yakı çıkkan soğusunuz. Biz ne tez işkirgi başlap gel. Shundoq, men bu yerda Heyman. Iskilit Shah meni va qal'ani bu yerga yo'tkab keldi. U buning bilan qal'aning maxfiyatligiga erishmoqchi. Mening qudratimni bu yerda ishqi sog'li bo'ldi. Lekin mening maxfiy xonamni ishqi sog'li bo'lmayotdi. Faqat sen yordam bera olaysan. Bu yolga tez mi? Galiskar qal'asi. Soğusuzdan degini to'g'ri. Tezroq bo'l Heyman. Vaqt intayin jiddiy. Biz iskelet şahni bir qo'rqit o'tayli. Oh, shundoq bo'lsa, nihoyat yaxshi bo'ladi.
Skilit Şahmo Sosis bilan maxfiy o'yini cho'qim mushiyak so'lagan. Skilit Şah? Heyman, sen bana tosqunlik qilmoqchiman? Ha? Hozir men hammani boshquraman. Men vaziyatni butunlay kontrol qilib bo'ldim. So'siz, ishni bo'lmag'ansa? Hech nima bo'lmadim. Bu qarshi elinmaydigan mehmondan boshqa. Men bu fursatni kutgani xeyli bo'ldi. Ammo sening men qarshi yo'l tutganingdan bo'layotdi, Heyman. Mening sehrli otimni to'sa olamsan yo'q, men bir ko'rib boqay. Beni ko'rib ol, Skilit Şah. Mening shamshirimni ko'rgansan, sen g'aljirlashib mening shamshirimni va galiskarni elib ketganing bilan, biroq bu ishing uzun davom qilolmaydi, Skilit Şah. Ha, sen bu nurdan qutuldun deb o'ylamsan? Endi buni ko'rib qo'y. Heyman, men qudratimni ishga sola oladigan bo'ldim. O Skilit Şahni tez puktirib, sehrlik aynak oldiga boshlab kelalaydi. Aha, men vaqtincha qal'aning maxfiyatiga erishamasammi? Lekin oq o'nkir yo'qolsalar, sen qal'a va barliq amrolaring bilan etnirga qaytib ketishing mumkin emas. Başlagan Sosis, biroq oldi bilan Nima? Ham xiyol qilma. Sen bana to'sqinlik qilmoqchimi? Mening sehrli otimning nuri seni tugashtirdi. Tez Heyman, men energiya qo'yib berdim. men cho'qim suratni tezlitaman, Sosis. Yana ozroq bardoshlik bergin, ha? Bu bir qatimliq alohida erishish. Oyt! Oyt! Bana yordam qilgin, Sosis. Qal'aning maxfiyatligidan foydalanib, men kuch-quvvat ato qilgin. Men kuchimning boricha tirishiman. Heyman, barliq kuchingni ishga sol. Qal'a maxfiy holda son kuch-quvvat va aql-farosat ato qilmoqda. Men cho'qim g'alaba qilaman. Xat. Hozircha ketib turay. Bizda tugashmidiq. Bu Tangri ato qilgan yaxshi fursat. Men avval menib turay. Fursat deb intiqom olaman. Heyman. Hey, biz bu qatim Skilit Şahni qochirib qo'ydik. Ansirma. Bu qatim sizlar ko'p kuch chiqardinglar. Nurg'un vaqt sarf qildinglar. Hech gap emas. Men yana xo'shlashadigan bo'ldim. Rahmat Heyman. Rahmat ko'pchilik.
Bugün alaydı bir gün oldu. Şundak mı? Elbet bana nispeten alaydı. Ben nimini köz tutup atkalığını bilensen. Ben bugün çok tesirlendim. Bırak biraz bir aram buldum. Sen düşünemezlikin mümkün. Alaydı bir gün degen bir yılda bir kadın kilodu. Oldu. Sen oylap tapamaysan. U çokum hayran kalıdı. Kında boğunu. Hemiz doğulgan günüm unutup kaptı. Özemdeki onu özem koşkısam boğudak. Çırklı soğulanıp değerlap çıktım. Yamağı meslek kılıdı. Oko, sen bu yerdiken sen go. Padişah sen bile görüşmekçi. Hazır mı? Benim uykum kep gitti. Paramayım. Elbette, padişah hazır sen bile görüşmekçi. Yok. Yok. Seni merhamet Oko, şikirikir. Tug'ilgan kuninga muborak bo'lsin. Biz sana yana nima qilib bersak bo'la, Oko? Kichik xo'jayin, bu maxsus sana atab yozgan tort. Mening do'stim Oko. Yok. Ben aslında dostlarımın beni unutulup kalmaydıganlığını oylashim kerakdi. Dostlar, ben bir çok tortqa eriştim. Bu mening kütkinim. Ben nurg'un narsalarni yedim. Bu yaxshi emas. Qo'saq ochmay turib, narsa yesa oshqozoni paytsiz. Sen yegan narsangdan intayin rozi bo'lsangmi, lekin bundan keyin uni odat qilma. Bir kunda 3 qatam tomoq yesang yetarli. Amal bor ushaq tushak yemaklarni oz ye. Bo'libmi kampitni oz ye. O'zimning shunday qilishni umid qilaman.